Men birinchi marta ko'rishim ona bolasini yoqqani. Qattiq yashini afsuslanib, bolamni ayamasangiz ko'ringman. Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida ayol farzandi shirinliklarni ruxsatsiz yeb qo'yganligi sababli qo'l va oyoq barmoqlarini orasiga paxta tiqib yoqib yubordi. Ona o'z farzandini bu holatda vahshiylarcha jazolashi yuraklarni larzaga soldi. Yodingizda bo'lsa, Milliy telekanalning Millar dasturi orqali Olmaliq shahriga borib ushbu voqea tafsilotlarini o'rgangan edik. Bolaning haqiqatda kuygan a'zolari ko'rinib turibdi. Bu barmoqlarning orasi, bolaning burni va jinfirini ko'targanimizda kindining usti. Qarasak oyog'ini oqsayapti. Oyoq kiyimini yechsak, oyoq panjalarida ham xuddi ana shunday kuyiklar bor. Bolam buni kim qildi? O'zing o'ynadingmi deganimda ayam dedi. Nimaga ayang seni kuydirdi desam, quloq solmaganim uchun dedi. Aniqlik kiritilishicha, ayol 1991-yilda tug'ilgan, bitta o'g'il farzandi bor. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 2024-yilning oktyabr oylarida ona farzandining qo'li va oyog'idagi barmoqlarni orasiga paxta tiqib, yoqib yuboradi va farzandini go'yoki jazolamoqchi bo'ladi. Bola kuyish oqibatida jarohat oladi. Bizni bir savol o'ylantiradi. Bolakay qo'l va oyoqlari olovdan kuyayotganida bu og'riqlarga qanday chidadi ekan? Bemehr onachi farzandi azoblanayotganini qanday tomosha qila oldi? Jinoyat ishlari bo'yicha Olmaliq shahar sudida bo'lib o'tgan sud majlisida ayol Sizdan mana shu yerda o'tirganimda kechirim so'rayman, ona sifatida farzandimdan uzr so'rayman va farzandimni ayamasligingizni so'rayman. Shu kungacha faqat farzandim uchun harakat qilib keldim. O'sha bo'lgan voqeada sal jahlim chiqib asabiylashdim. Qattiq pushaymonman bu ishdan. Panjara ortida onasining holatini ko'rgan bolakay sud majlisida ko'z yoshlarini tiya olmadi. Bolaning bu holatini ko'rib, yuraklar tamom bo'ldi. Shuni xafa qilmadimi? Urishdimi kimdir? Shu ikkitasiga guvoh bo'lganman. Hammamiz bolalarimiz sho'xlik qiladi. Yolg'iz ona ekan. Aytib berdi, shunaqa deb aytdi menga. Nima dedi? Shirinlik yeb qo'ygan edim, ayam shunaqa jazoladi deb. Qaysi barmoqlarning orasiga paxta qo'yib yoqdingiz? O'n qo'limda. Baqirdimi, kuyganda, yig'ladimi? Yig'laydi, uzr so'rab yig'laydi. Yonayotgan ichida achimadi. Afsusdan oqlashdi. Oyog'iga paxta tiqib yoqqaningiz ta'sirlisiz. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi ayol O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi 2-qismi A bandida ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin va unga 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo manzil koloniyalarida o'tatilsin. Hukm kuchga kirguncha ehtiyot chorasi asosida qamoqda qoldirilib, jazo muddati 2025-yil 10-fevral kunidan boshlab hisoblansin. Ayol farzandini olov yoqib jazolayotgan vaqtida nahot 9 oy vujudini ko'tarib yurgani, qiyinchiliklar bilan katta qilayotgani ko'ziga ko'rinmagan bo'lsa, bolaning ku jarohatlari bitib ketar, ammo uning qalbidagi jarohatchi. Bu biz uchun ham murakkab mavzu va murakkab holat. Xulosa qiling.